Yangi Zumrad ilovasida kartadan o'tkazmalar uchun komissiya atigi 0.5%. Crafers'dan shokolad ichidagi nafis pechenye. Hay mama. Assalomu alaykum, assalomu alaykum xonimlar va janoblar, aktyor kis ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari va albatta Zo'r TV telekanalining qadri baland tomoshabinlari. Sizlar bilan aktyor kis ko'rsatuvining chorak finalda ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Eslatib o'tamiz, bizning bosh homiyimiz Aloqa banki. Bosh homiyimiz Aloqa bankning yangi Zumrad ilovasidan foydalangan holda istalgan kartalardan pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin va komissiya to'lovi esa atigi 0.5%. Zumrad ilovasini yuklab oling va qulay xizmatlardan foydalaning. Va bizning rasmiy homiyimiz Crafer savdo belgisi. Azizlar, bugun ishtirokchilarimiz juda ham kuchga va ijodiy jangga tayyor, chunki bugun bizni bir emas, ikki nafar ishtirokchi tark etadi. Bu ishtirokchilar kimligini esa ko'rsatuvimiz so'ngida qarshimizdagi hakamlar hay'ati qo'ygan ballar orqali bilib olamiz. Bo'lmasa, ushbu hakamlar hay'ati bilan tanishib o'tamiz. Ajoyib inson, so'z ustasi, Mirzo teatr aktyori Ma'murjon Xolmedov. Assalomu alaykum, Ma'mur aka. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, sog' bo'ling. Salom berdingiz, aliy olish farz, o'shaning uchun uzr so'rayman. Umringiz obsin. Rahmat taklif qilganingiz uchun. Navbatdagi hakamimiz ajoyib inson, satira teatr aktyori, taqlid ustasi Sherzod Boymurodov. Assalomu alaykum Sherzod aka, sizni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Xo'p, navbatdagi hakamimiz juda ham iqtidorli san'atkor, ijodkor va albatta rejissyor, aristokratlar jamoasi a'zosi Abbos Xo'ja Akramov. Abbos Xo'ja, sizni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Xush kelibsiz. Rahmat taklif uchun. Rahmat. Navbatdagi hakamimiz bizda doimiy hakamlarimizdan biri, ajoyib inson, serqirra ijodkor, aktyor ko'rsatuvining birinchi mavsum g'olibi, aristokratlar jamoasi a'zosi Sardor Abdumannon. Barchangizga xush kelibsiz deb qolaman va mana bu qarsaklar sizlar uchun. Demak, biz tayyormiz. O'ylamanki, hakamlarimiz ham tayyor va tomoshabinlar ham tayyor. Bo'lmasa biz aktyor kis ko'rsatuvining chorak finalini boshladik. Bo'lmasa birinchi bo'lib sahnaga chiquvchi ishtirokchini taklif qilaman. Abdug'aniyev Barkamol, ustoz san'atkor Bobo Murod Hamdamov obrazida, marhamat. Nazar solgan edim mana moy yuziga. Barkamol, mana shu ustoz san'atkorimiz Bobo Murod Hamdamov obrazini gavdalantirishda siz qaysi jihatlariga e'tibor berdingiz? Kulib yurarkanlar, o'shalarni oldim, ko'zlarini oldim, mimikalarini oldim. Lekin siz Bobo Murod Hamdamovdan anchagina ozg'irroqsiz. Buni tan olish kerak, albatta. Qanaqa siz semirasiz? Sir albatta, sahnada ko'ramiz. Tayyorgarlik jarayonlarida sizga kimlar yordam berdi? Tumorcha guruh ansamblining rahbari Shirin opa yordam berdilar. Demak, siz bu obrazni sahnaga olib chiqishga tayyormisiz? Tayyorman. Bo'lmasa sizga omad. Rahmat. Kim ekan?
kelib turgan bu kim ekan? Kim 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 ekan? Kim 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 ekan? Kim ekan bu kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Nişin parva kılmaz mandey maftunuya. Bu kim eken? İştirakçımız Abdugani Barkemal ve onunla yakından yordam bergan Tumorcha raqs ansambli ve sozandalarımızga qarsa kelinglar. Xo'sh, kimligini aniqlab oldingizmi? Bo'lmasa fikrlarga o'tamiz. Marhamat, Ma'murjon Xolmedov, fikringiz. Barkamol, baraka toping. Birinchi bo'lib chiqdingiz va albatta birinchilar ichida e'tibor tortdingiz. Haqiqatan ham O'zbekiston xalq artisti va aziz san'atkorimiz Bobomurod Hamdamov yurishlari, turishlari, kulib turishlari yaxshi olgansiz. Juda soz, yaxshi. Rahmat. Ortiqcha gapim yo'q, mavjud. Sherzod Boymurod, marhamat, Bobomurod Hamdamov obraziga fikrlaringiz. Abdug'ani Barkamol yaxshi harakat qilgan bola. Grimga gap bo'lishi mumkinmi? Zo'r tushgan bu bolaga o'sha Bobomurod Hamdamovni o'sha yuz tuzilishi, qoshlari, kulib turishlari ham xarakterini olibdilar. Panoramadan ozgina uncha foydalanolmadilar, lekin harakat qilgan. Lekin oxirgi paytda to'g'ri, lekin to'g'ri aytasiz. Bobomurod Hamdamovni o'zlari ham panoramaga tusha olmayaptilar-da. O'sha joylarni ham olgan. Sog' bo'ling. Rahmat kattakon. Endi esa fikrlarni Abbos Xo'jadan eshitamiz. Xo'sh, rejissyorlik tomonlama qanaqa fikr bildira olasiz? Avvalambor assalomu alaykum. Barkamol, birinchi chiqish bilan tabriklayman. Rahmat. Bobomurod Hamdamov obraziga keladigan bo'lsak, umuman taqlid san'ati bu juda ham qiyin. Tomoshabinlarga ham, umuman mashhurlarga hammaga tegishli bu narsa. Yosh bola bo'lib, shunday yoshi ulug' insonni olib chiqish bu juda ham qiyin. Endi bu Bobomurod Hamdamov obrazini taqlid namoyishlarini juda ham ko'p ko'rganmiz. Menga yoqdi, yaxshi. Plastikasini olgan. Rahmat. Ko'z qarashlarini olgan. Asosan sahnadagi mana raqqosa qizimiz bilan ham muloqot bor. Faqat bittagina zamichanya, bittagina xatolik jurilarni yoki bir tomoshabinni qanaqa qabul qilayotganini bu ko'z qari bilan qarab turishlik bu aktyorni o'sha holatdan chiqishlikka olib keladi. Shu xolos. Rahmat. Rahmat. Ana endi fikrlarni Sardor Abdumannonovdan eshitamiz. Xo'p, afsonaviy ustoz san'atkorimiz obrazini aktyor ko'rsatuvi birinchi mavsumida Davron Kalbayev tomonlaridan tomosha qilganmiz. Nomerni boshlanishi o'sha holatni menga eslatib yubordi. Lekin Barkamolbek nima bo'lishdan qat'iy nazar bugungi ishini juda yaxshi uddaladi. Tabriklayman. Barkamol, sizni tabriklayman va o'z joyingizga kuzatib qolaman. Marhamat. Rahmat. Azizlar, biz davom etamiz va navbatdagi ishtirokchini sahnamizga taklif etamiz. Turab va Parizoda afsonaviy hind aktyori Raj Kapur obrazida. Marhamat. Mera juta hai Japani ye patlun Inglistan. Sho'x shatot qizimiz Parizoda bugun yana erkak san'atkor obrazida sahnaga chiqadilar. Kelinglar, u qaysi san'atkorligini o'zlaridan so'raymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun qaysi obrazda chiqasiz sahnaga? Raj Kapur Jo'nab 320 degan kinosidan chiqaman. Mana shu obrazni tayyorlashda sizda qiyinchilik bo'lmadimi? Qiyinchilik bo'ldi. Bo'ldimi? Shuncha erkak xonandalarni o'xshatib bunday bo'ldimi qiyinchilik?
Ha, albatta. Chunki ular ko'zlari, yurishlari, harakatlari qiyinroq ekan. Menga yordam bering. Gulbahor opaga rahmat deyman, alakaga rahmat deyman. Kim Abdurahmon akamga ham rahmat deyman, oilalariga rahmat deyman. Ularning uylarida bir hafta qoldim. Mana shu obrazni tayyorlash uchun bir hafta o'sha Abdurahmonlarnikida qoldingizmi? Albatta. Qoyil, qoyil. Xo'p, sizga yana kimlar yordam berdi? Kim menga Gulbahor opaga, alakaga, tumorchaga, kim Mehmet akaga rahmat deyman. Ular menga Markus Jackson harakatlarini o'rgatdilar. Sizga juda ham ko'p insonlar yordam beribdi. O'ylaymanki, bugungi obrazingiz juda ham ajoyib chiqadi. Sizga omad tilayman va sahnaga kuzatib qolaman. Rahmat, xayr. Ishtirokchimiz Turab va Parizoda va unga yaqindan yordam bergan tumorcha raqs ansambli. Rahmat. Assalomu alaykum. Ma'murjon aka, hozir men sizlarning oldiga borganda ko'rib qoldim. Sizlarning telefoningizni o'g'irlab ketdim, ko'rdinglar? Agar Parizoda hozir joyiga qo'ymasalar, baholari past bo'lishi kerak bo'lmas. Tez qo'ying, tez qo'ying. Sağ olasın Leyla. Parizoda tabriklayman sizni, baraka toping. O'zi umuman aktyor kids loyihasini boshidan ko'rib kelib, bolalarning iste'dodiga qarab turib, keyin chiqadigan aktyorlarning nomini eshitgandan keyin shak shubhasiz bu bola eplaydi, bu bola amallaydi, bu bolani kutsa bo'ladi, bu qizimizning bunaqa holatini epla olishini bilamiz deb albatta o'tirasiz kutib. Parizoda baraka topsin. Oldinga ham juda bopladilar. Ha, dengizchi papay qizini o'ynaganlarida. O, papay qilib. Hozir endi Rachkapurga keladigan bo'lsak, sizda azgina ko'rdim shu mimikan, lekin baribir ham sal pal nima tsivaladi. Rachkapur mas'ul, lekin Charlie Chaplin deb bo'lib qolgansiz. Lekin sizni raqsga tushadigan plastikingizni inobatga oladigan bo'lsak, mahoratingizni ko'rsatganingiz juda ham yaxshi, qoyil qoldirdi. Hammasi zo'r, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Marhamat. Yaxshi amalladilar, yaxshi. Parizoda xon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Parizoda xon, Rachkapur, janob 420. Menga yoqdi, ana mahorat, ana plastika, ana talant. Mana qiz bola bo'lib turib, mana shu Rachkapurni o'xshatib berishi ham hamma ham qo'ldan kelavermaydi-da. Mana shu qizimiz ham sahnada Michael Jacksonga aylanib ketyapti. Rachkapur yo Michael Jacksonga aylanganini ko'rgansizmi? Rachkapur bor paytda Michael Jackson umuman bo'lmagan. Lekin o'shani samesini qilib, bir-biriga qo'shilib, ideal bir darajada sahnaga olib chiqdi. Zo'r narsa bo'lgan. Menga yoqdi. Ne ham ishli narsa. Maladiz, omadiz bersin. Rahmat. Bo'ladigan qiz, shlyapa bo'ladigan qiz.
Tugunchasi ham ma'lum. Ochay. Ey, tugunchasi nima bor ekan? Rahmat kattakon. Abbos xo'ja, marhamat fikrlaringiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Obraz haqida aytadigan bo'lsam, yuz mimikalarini yaxshi olmagan. Yuz mimikalarini. Bir xilda o'zgarish yo'q deyarli. Lekin tashqi harakat plastikalarini, qo'l, oyoq, yurish, shunaqa plastikalarni olgan. Aktyorlik mahorati sifatida umumiy nomerga qaraydigan bo'lsak, lekin yaxshi. Rejissyoriga ham rahmat, mana ikkita nomerni, ikkita obrazni bitta qo'shiqqa, bitta obrazga birlashtirgani. Juda ham yaxshi, yomon emas, yaxshi. Rahmat. Rahmat. Marhamat, Sardar Abdumonnonov. Xo'p. Endi bilmadim bu tasodif bo'lganmi, lekin birinchi nomer bilan ikkinchi nomer o'rtasida, ya'ni Bobomurod Hamdamov hamda Raj Kapur o'rtasida o'zaro bog'liqlik bor. Ko'pchilik bilsa kerak, bu insonlar ko'rishgan hattoki. O'sha Bobomurod Hamdamov ham Raj Kapurning qo'shiqlarini kuylagan, bir-birlarini yaxshi bilishgan bu insonlar. Parizoda xonga keladigan bo'lsak, o'sha Abbos xo'ja aytganday, shu xuddi shu kamchiliklar mavjud, lekin men bu ishtirokchimizni qiz bola ekanliklarini inobatga olgan holatda ijobiy fikrdaman. Rahmat kattakon. Parizoda shlepingizni olib qo'yasiz va o'z joyingizni egallab olasiz. Rahmat. Rahmat sizga. Azizlar, biz davom etamiz va navbatdagi ishtirokchimizni sahnaga taklif etamiz. Aliqulova Durdona, mashhur rus estradasi vakili Natalya Seleznyova obrazida, marhamat. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга. Azizlar, bugun ishtirokchimiz Aliqulova Durdona, mashhur xonanda Natalya Seleznyova obrazida sahnaga chiqadilar. Durdona, mana shu san'atkor haqida biroz gapirib bersangiz. Bu san'atkor qo'noq san'atkor ekan. Kinoda o'ynab, qo'shiq aytganini tanladi. Unda harakatlari unaqa, nima dedi? Qo'llarini cho'zib harakat qilar ekan. Menga shular yoqdi. Keyin ko'zlarini katta-katta ochib harakat qilar ekan. Menga shular yoqdi. O'zimga tanlagan obrazim juda yoqdi. Sizga kim yordam berdi mana shu obrazni tayyorlashda? Bu obraz tayyorlashda menga Doston aka rejissyorimiz yordam berdilar. Keyin menga masofkamizdan Sharq yulduzlari yordam berdi. Siz mana shu obrazni sahnaga olib chiqishga tayyormisiz? Tayyorman. Bo'lmasa, sahnaga olg'a. Qolgan ishtirokchilarga omad. Xayr.
İştirakçımız Ali Kul ve Durdona ve onge yakından yordam bergen Şarq Yulduzları Tiyatr Stüdyası buldu. Ana endi fikirlerge olsak ham bo'ladi. Fikirler neyse Sardor Abdumannanovdan boshlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p. Asosiy bu yerdagi mehnatni alohida ta'kidlamoqchiman. Juda katta mehnat bo'lgan. Juda ham yaxshi postanovka bo'lgan. O'sha filmning o'zidan voqealari ham bor, lekin u filmning voqealaridan foydalanmasdan ham o'zlari ijod qilib yangi postanovka, yangi voqea yaratishibdi. Rahmat. Rahmat katta. Abbas Hoca Akrav, merhamet. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Natalya Igorovna Seleznyova. Yaxshi. Bitirersen takitle botuşum kerek, doğru. Bular yaş. Bularını bu yer geçe, oza çıkıp gelişi, oza bir katta iş. Lekin barbir sahneye çıkıldı mı? Aktör sıfatı da sahneye çıkıldı mı? Yani ortaya kayıtış yok. Oza nabatla ayıtı botuşum kerek ki, başıdaki pastanovka bilen davomiyligi ozgina ma'qul emas. Bir-biriga yopishmagan, majburlab yopishtirilgandek go'yo. Balki filmni o'zidagi voqealardan kelib chiqish kerakmidi? Shaxsan meni qarashim. Obraz haqida keladigan bo'lsak, maqsadsiz yurishlar biroz ko'proq bo'ldi deb o'ylayman sahnada. To'g'ri, boshida ozroq bo'lsa ham muloqot qildi. Bu yerda muzeyda bo'lgan voqea personajlar bilan ozroq muloqot qildi, keyingi muloqot yo'q bo'lib qoldi. Bu aktyorlik mahoratiga taqaladi. O'zingiz uchun bilib qo'yishingiz uchun aytayapman. Yaxshi, yomon emas. Umumiy olib qaraganda, rahmat. Rahmat. Sherzod Boymurodov, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Durdonaxon. Boshi pastanovka sal cho'zilib qoldi menimcha. Zerikarli bo'lib qoldi. Qanaqadir bir voqea bo'lish kerak edi. Boshi, o'rtasi, oxiri bo'lish kerak edi. Portlash kutdik biz. Portlash yo'q. Qizimiz qotgan sal. Plastika yo'q. Qotib qoldingiz. Noilojlikdan qanaqadir bunday harakatlar bo'lib ketyapti. Yumshoq, erkinlik, bemalol sahnada o'zini erkin tutish. Yo'q, shuni ko'rmadim men. Xuddi shu rejissor tomonidan chizib berilgan xatti-harakatdan shu yerdan chiqib ketmaysan, maytda mamtga borasan, mamtda mamtga borasan, keyin yaqa borasan, bo'ldi, uydi. Shunaqa qilib qo'yilgan. Mayli, sizdan hali ko'p narsa kutamiz. Shuna innovatsiya qilsangiz bo'ldi. Rahmat Sherzod Boymurodov, marhamat Ma'murjon aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom Durdonaxon. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Charchab qolmadingizmi, eng muhimi? Yo, charchamadim. Bu rizo bo'lsin. Xo'sh, ana endi men aytadigan bo'lsam, sahnalashtirilgan holat menga yoqdi. Shunaqa kino bor, bilasiz, muzeyda albatta qahramonlar hammasi 12 dan keyin tiriladi. Ana shu holat olib chiqilgan, keyin endi nechidir yil oldin olingan bo'lsa-da, shuni tarixiy qilib holatga qo'yib, ulanib, kinoni suratga olayotgan jarayonni qilishgan va aynan o'sha qizimizni chiroyli tarzda qo'shiqlar bilan ulangan. Durdona, sizda aktyorlik mahoratingiz bor, lekin ko'proq siz hozir harakatni qo'lini harakatlariga berdingiz. Ya'ni o'sha qo'shiq aytayotganda qiladigan xatti-harakatlarga urg'uni ko'proq beribordingiz. Fonogrammaga unaqacha nima desa bo'ladi, qanaqadir bemalolgarchilik bilan mas'ul, lekin qiynalib tushgandek bo'ldingiz-da. Qo'li jostki bo'lib qoldi, plastik yumshoqligi yo'q. Shunisini inobatga oling. Keyingi safar boshqa narsalarga e'tibor qilganingizda qolgan holatda nima deyman? Qolgan holatda yaxshi, hammasi joyida. Obraz eplandi, qilindi, chiroyli, yorqin olib chiqildi. Faqatgina shu jostkilikdan qoching va xudo xolisa siz uddalaysiz. Yaxshi. Rahmat. Durdona xon, sizga yumshoqlik tilab qolamiz va o'z jangingizni kuzatib qolamiz. Marhamat. Biz esa azizlar davom etamiz va navbatdagi ishtirokchimizni sahnamizga taklif etamiz. Odilboyev Sarvar, O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov obrazida, marhamat. Qalbim jo'shqinligi, jo'shqin soyida bor. Ko'p qiynamang endi, dilkash qayda bor. Qalbim jo'shqinligi, jo'shqin soyida bor. Ko'p qiynamang endi, dilkash qayda bor. Yuragingiz o'rtar. Assalomu alaykum Sarvar. Assalomu alaykum. Bugungi obrazingiz haqida gapirib bersangiz. Bugungi obrazim ustoz san'atkor Ozodbek Nazarbekov obrazi. Nimaga aynan Ozodbek Nazarbekovni tanladingiz? O'zi erkin mavzu berilgani uchun buvimlar aytdilar, menga Ozodbek Nazarbekov yoqadi, o'xshaysan, Ozodbek Nazarbekov olib chiq deganlar uchun buvim aytganlarini qilib Ozodbek Nazarbekov ustoz san'atkorimizni olib chiqdim. Tayyorgarlik jarayonlari qanaqa bo'ldi?
tayyorgarlik jarayonlari juda ham yaxshi bo'ldi. Ozodbek Nazarbekov ustoz san'atkorimizni kuzatganimda unaqa ajralib turadigan harakatlari yo'q ekan, konsertlarda ham, kliplarda ham. Shunga imkon boricha harakat qildim. Xudo xolis sahnada zo'r chiqadi. Salavat sizga ham omad tilayman va sahnaga kuzatib qolaman. Rahmat kattakon. Qalbim jo'shqinligi, jo'shqin soyidaman. Ko'p qiynamangin deya, dilkash paydaman. Qalbim jo'shqinligi, jo'shqin soyidaman. Ko'p qiynamangin deya, dilkash paydaman. Yuragingga zo'r darkum. Şirik bolar hısrat derler mayda bağır Ahlarımdık ah yalgız fakat mayda bağır İştirakçımız Adilboyev Sarvar ve Dumorcha Raqs Ansambli Assalomu alaykum. Men fikrlarni hozir Sardor Abdumannovdan boshlamoqchiman. Negaki, bu inson ham aktyor ko'rsatuvining birinchi mavsumida final sonida mana shu obrazda sahnaga chiqqanlar. Xo'sh, fikrlaringiz Sardor Abdumannov. O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov meni o'zbek san'atida eng ham inson sifatida, ham san'atkor sifatida hurmat qiladigan ijodkorlarimdan biri. Har jihatdan. Endi shaxsan menda ham oson bo'lmagan, chunki meni postanovkamda o'sha final sonni eslaydigan bo'lsak, Ozodbek Nazarbekov to'liq plastikalar yoki mimikalarni ko'rsatish imkoniyati bo'lmagan, postanovka shuni taqozo qilgan, jiddiy postanovka bo'lganligi sababli. Sarvarbek desa, mana bu qo'shiqda Ozodbek Nazarbekovga tegishli bo'lgan mimika hamda plastikani bemalol ko'rsatish imkoniyati bor. Va meni nazarimda Sarvarbek imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda imkoniyatlarini yaxshi bilamiz. Plastika, mimika, kam harakatli obraz, og'ir bosiq vazmin obraz va bu obraz ham nazarimda yaxshi. Rahmat. Abbos hoja, marhamat fikrlaringiz. Odilboyev Sarvarbek, Ozodbek Nazarbek obrazida. Sardor akam aytgan gaplarga qo'shilaman, juda ham ustoz san'atkor, necha yillardan beri ijod qilib keladilar, hurmat qilamiz. Obraz masalasida keladigan bo'lsak, qilinayotgan harakatlar go'yoki oxiriga yetib bormagandek. To'g'ri, Ozodbek Nazarbekovda kamdir olinadigan harakatlar. O'sha kamini ham to'lig'icha olmagansiz-da. Liniyani to'g'ri chizib olishingiz kerak edi. Qayerga borib qaysi harakatni qilishingiz? Takrorlangan harakatlar bo'ldi. Endi sahnada voqea kam-ku, deyarli yo'q. Raqqosalar bor, muzikantlar bor. Mana shu narsani ham inobatga olib qo'yinglar, bir xillikdan qochinglar. Bu bevosita geroga ham ta'sir qiladi. Shu sizga beradigan fikrlarim. Harakatni susaytirmang, yaxshi. Faqat ko'proq mehnat qilish kerak, lekin ko'zini olgan. Muhimi shu. Rahmat.
Şu fırsatdan foydalanib men 7-sonli musiqa maktabining cholg'uvchi yigitlariga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolaman. Marhamat Sherzod Boymurodov fikrlaringiz. Tumorcha raqs ansambliga rahmat avvalam bor. O'shalar to'ldirib turdi. Agar ular bo'lmasa, menimcha bu yerda men Ozodbek Nazarbekov to'g'risida sizni ko'rmagan bo'lardim. Siz bor Sherzod binni internetdan tomosha qilishingiz kerak edi. Ulug'bek Rahmatullayev konsertida chiqib Ozodbek Nazarbekov o'sha taqlid parodiyalarida ichida Ozodbek Nazarbekovni ham o'xshatgani bor edi. Ming ovozini o'xshatmagan taqdirda ham xarakter, yuz tuzilish, yura bilish zo'r olib qo'ygan Sherzod binni. O'shani tomosha qilib kuzatganingizda menimcha yaxshi bo'lar deb o'ylardim. Lekin bu yerda hozir men ko'rmadim lekin Ozodbek Nazarbekov. Bilmayman lekin. Rahmat. Marhamat Mamurjon Xolmedov. Sarvar zo'r obraz olgansiz. Nima deyishga ham hayronman. Hozir yig'laveraman deysiz. Ha, shu obraz haqida gapiradigan bo'lsak, zo'r odam. Alaqa qo'shiqlari zo'r, san'ati zo'r. Ne yig'lasan, o'lmaganlar-ku. Men bir narsa deyapmanmi, men qo'rqoqman xolos. Nima turib qo'ymaydim. Xo'sh. Endi Sarvarga keladigan bo'lsak, albatta sahnani to'ldirib turgan muzikantlarimiz, raqqosalarimizga kattakon rahmat, to'g'ri. Sarvar ham harakat qilgan, o'ziga yarasha yuzlarida azgina mimikalari, juda yaqinliklari bor. Aynan siz Ozod akani o'zidan emas, balki parodiya qilgan odamdan olganday bo'lib qolgansiz. Shunaqa holat bizda tuyuldi. Qolganiga keladigan bo'lsak, fonogrammaga tushish, mikrofonlarni to'g'ri ushlash, gohida harakatlarini juda yaxshi o'zlashtirgansiz. Sarvar, menga yoqdi masalan, yaxshi. Ortiqcha gapim yo'q, sog' bo'ling. Rahmat. Sarvar, kamchiliklarni to'ldirasiz degan umiddamiz va o'z joyingizga egalab olishingizni so'raymiz. Biz esa azizlar har doimgidek davom etamiz va sahnaga Abduhamidov Abdurahmonni taklif etamiz. U esa barchamizga tanish bo'lgan estradamizning yorqin san'atkorlaridan biri, o'zgacha uslub sohibi Jahongir Otajonov obrazida. Men na boy vachaman, men na sultonman. G'arib bir onaga g'arib o'xlanman. Sürünsüm otsam otsay hurbat şahırdan Totsam totsay yokluk zahırdan Otsam otsay hurbat şahırdan Totsam totsay yokluk zahırdan Biz otumda var namusum hakkı İllahum azra ayol makirda Biz otumda var namusum hakkı İllahum azra ayol makirdan ayol makirdan Falek hayron Falek bol yani yap şaymandır Şayton gönders bir horizondur İllahum azra ayol makirdan Azizlar, bugun ishtirokchimiz Abduhamidov Abdurahmon Qorbobo obrazida sahnamizga chiqmoqchilar, to'g'rimi? Yo'q, men bugun Jahongir Otajonov obrazida chiqmoqchiman. Demak, Jahongir Otajonov obrazini sahnada gavdalantirmoqchisiz? Ha. Lekin bu obrazni oldin ishtirokchimiz Rasulov Ozodbek ham olib chiqqan. Siz qaysi taronani tanlagansiz? Men Popori talqinida Arslonman va Chaqasan qo'shiqlarini tanladim. Sizga kimlar yordam berdi mana shu obrazni tayyorlashda? Menga Doston aka yordam berdilar va Gulbahor opa ham yordam berdilar. Dekoratsiyamizga yordam bergan akalarimizga rahmat aytib qolaman. Sizga ham rahmat kattakon va omad tilayman va sahnaga kuzatib qolaman. Rahmat. Everybody put your hands up in the air. Yeah. Yeah. Sen yer bolsan
باشار من تا گردستم شر باشای من خم اونده جاخانه گه بیت جالی باسن بیت جالی باسن قرسه گیلر کتکان رحمت یعنی بر بار شو تکلیف قلگن اینگیز اچن وزیلگی که ریلی منوی اوسش آلوب که چیلانه از طلب قالمان رحمت Sen can azığım ben beni bunca kıynaysan sen Payla gel bir umur an haman Kolin geç aman ya haman Sürünsüm otsam otsay hurbet şahırdan Totsam totsay yokluk zahırdan Otsam otsay hurbet şahırdan Totsam totsay yokluk zahırdan Biz otumda var namusum hakkı İllahum azra ayol makineda Biz otumda var namusum hakkı İllahum azra ayol makineden ayol makineden Felek hayrat Felek bol yani yap şeymandır Şeytan gönderç bir arizandır İllahum azra ayol makineden Verse umur bot yüzün karadır Her ne kılsan könlün yaradır Verse umur bot yüzün karadır Her ne kılsan könlün yaradır Künün ham yolun doza karadır İllahu mesra ayol makinede Künün ham yolun yoza karadır İllahu mesra çiç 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 dede sezze Sahnamizda Jahongir Otajonov. Abdurahmon, bu she'rlarni qayerdan oldingiz? Sirkdan xulatib keldingizmi? Ha. Charchab ketdingizlar. Demak, fikrlarga o'tamiz. Marhamat, Ma'murjon Xolmetov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tushunib yetganingizdan xursandman. Ayollarning makridan. Zor, ortiqcha gapim yo'q. Rahmat. Sherzod Boymurodov. Abdulhamidov Abdurahmon. Boshida manzarani qarasam, bu ichki temperatura yo'q ekan, u yaxshi kuz yo'q, ichki ritmi yo'q ekan. Bunga qanaqa bal bersam bo'lar ekan deb o'ylab turdim, qarasam vaziyat o'zgarib, temperatum o'zgarib, kulminatsiya paydo bo'ldi sahnada o'zidan o'zida. Malades, bu bola yaxshi bola o'zi. Mani ham shu omad tilayman boshqa gapim yo'q. Rahmat. Ana endi seriozni jiddiy bo'lib o'tirgan Abbas Xo'jadan eshitamiz fikrlarini. Marhamat. Avvalambor tabriklayman. Abdurahmon. Juda yaxshi, yomon emas. Plastika, ko'z qarashlar. Aktyorda asosan eng muhim tomoni ko'zi. Agar ko'zi bormi? Qolgan joyini yuvib ketsa bo'ladi, chunki ko'zi bilan odamni o'ziga qaratib olish kerak bo'ladi-da. Hamma energiya ko'zdan chiqadi. Yaxshi yomon emas, lekin baribir tanqid qilish kerak. Tanqid bu kelajak mevasi. Tanqid bo'lmagan joyda o'sish bo'lmaydi. Yana tanqid qilsam noto'g'ri tushunib, kayfiyatli tushib ketmasin. Menimcha birinchi bo'lim kerak emas edi. Ikkinchi bo'limdan o'sha boshlangan, boshlanish kerak edi. O'sha holati kompaktni zo'r bo'lardi. Birinchi bo'lim majburlab yopishtirilgan. Shu bilinib turibdi. Endi bu rejissyorning xatosi yoki ishtirokchining xatosi. Balki birinchi bo'lim kerakligini bizga bildirish uchun aktyorlik mahorati yetishmagandir. Endi unisi o'ziga ma'lum. Rahmat kattakon. Rahmat kattakon. Marhamat, Sardor Abdumannonov.
Xo'p, Abbos Xo'jan shu fikrni men ham aytmoqchi edim, ya'ni birinchi qismi haqida aytib o'tdilar. Boshqa ishtirokchilarni kamsitmagan holda bir narsani aytmoqchi edimki, bu ishtirokchilarning ko'pchiligida aktyorlik mahorati yaxshi shakllangan. Lekin o'xshata olish qobiliyati hammada ham zo'r emas. Buni tan olish kerak. Lekin Abdurahmonga keladigan bo'lsak, Abdurahmonda aynan mana shu taqlid qilishga moyillik, parodiya qila olishga moyillik va san'atkorlarni ajralib turadigan jihatini o'rganishga moyillik juda ham kuchli. Rahmat. Yana bir narsani inobatga olish kerak. Mana hozir to'g'ri aytyapsiz, hamma bolada talant, mahorat har xil bo'ladi-yu. Misol uchun kimdir shou bilan olib ketadi. Bu ham mahorat, shou qila olish ham mahorat. Misol uchun hozir bu bola ikkitagina muzikant bilan chiqdi. Deyarli muzikantlarni bor yo'qligi bilinmadi. Aytmoqchiman, bitta o'zi sahnani ushlab turdi. Ajralib turdi. Da. Shunaqa. Rahmat. Rahmat. Abdurahmon, sizga omad tilayman va o'z joyingizga kuzatib qolaman. Marhamat. Rahmat. Biz esa mana shunda yuqori kayfiyatda davom etamiz va sahnaga Aleksandr Kimni taklif etamiz. U esa bizga Psay obrazida namoyon bo'ladilar. Marhamat. Fato fato gentleman. Aleksandr, bugün siz qaysi obrazda sahnaga chiqasiz? Men bugün dunyo yulduzi Psay obrazida chiqaman. O, juda ham energiyaga boy va o'zgacha uslubga ega bo'lgan Psay obrazi albatta juda ham yaxshi chiqadigan umiddaman. Xo'p, tayyorgarlik jarayonlari haqida gapirib bersangiz. Tayyorgarlik jarayoni yaxshi bo'ldi. Uni energiyasini olishga harakat qildim. Endi olib chiqishga harakat qilaman. Sizga kimlar yordam berdi mana shu obrazni tayyorlashda? Menga ustozim, rejissyorimiz Doston aka yordam berdi. Tumorcha raqs ansambliga ham rahmat. Demak, siz tayyormisiz Psay obraziga? Tayyorman. Bo'lmasa sahnaga olg'a. Rahmat. Sen obraziga tekkan kelsa hamma yog'ni rasvo qilib ketadi. Ishtirokchimiz Aleksandr Kim hamda Tumorcha raqs ansambli. Xo'p, mana endi hamma yog'i bopladingiz-ku. Fikrlarni eshitishga boplab qolmasangiz bo'ldi endi. Fikrlarni Ma'murjon Xolmevtidan eshitamiz. Marhamat. Tarbiyasiz Aleksandr Kim. Agar sitora farmoni bo'lganda, men seni olib ketardim. Aleksandr Psay. Men endi to'g'risi Psay qilib o'tirdim, nomeringiz tugaguncha. Nima? Sog' bo'ling. Men tushunaman agressiv holatingiz oxiri nimaga bunaqa bo'lganini, chunki anta sakraganingiz diqqatingizdir yomon tegan bo'lsa. O'shaning uchun
Albatta hazil. Lekin haqiqatan ham Psay obrazi o'zi shunaqa. Aleksandr Kim obrazi shunaqaligini olib chiqdi va albatta birinchi o'rinda mahoratini bizga namoyish qildi. Malajiz, tabriklayman sizni. Siz har bir o'xshatgan bolasiz. Sherzod Boymurod, marhamat, Psay obraziga fikrlaringiz. Aleksandr Kim Jambek. Ayt. Ayt Janilni. Kim senga aytdi bu? Juri a'zosiga kelib, narsalarni hammasini yaqqa-yoqqa otib olasan deb, senga ustozing kim aytdi? Ota nima bo'l, menga aytdi-ku. O'zingdan bir shuna qil deyman. Endi balni ko'rasan, nima bo'lishini. Boshqa gapim yo'q mening. Biz ham balni otamiz endi, deng. Rahmat. Abbos Xo'ja akram, marhamat. Psay janoblari obrazi haqida gaplashadigan bo'lsak, juda ham yaxshi, yomon emas. Ichki tempo ritmi bor. Asosan ko'zi ikkinchi qism. Ya'ni bu nomer hozir bitta qism bo'lsa, u sakrashdan keyingi holat ikkinchi qismga o'tdi. Tekotda voqea o'rtada sodir bo'ldi. Aktyorlik mahorati ana o'sha jarayonda bilinadi. Shuncha nomerda bu rejissyorni ishlangan ishi bo'lsa, har bir joyga borib kelish, chizishlar hammasi bo'lsa, o'sha vaziyatdan chiqib keta olish bu kiyinma ishi. Menimcha yaxshi chiqib ketdi. Mashnaqa postanovka qilsa ham bo'lar ekan. Uyushtirilgandek, aktyorlik mahorati. Hali bir narsa. Lekin ichki ritmi zo'r, maladez, menga yoqdi endi. Jonbek, xabar bo'lmagan yana. Hazil. Gapim hazil taga chindi. Hazillashdi. Bal otilmaydi, xavotir olmang. Bu Sherzo, bu Aleksandr Kim. Agar haqiqiy Psay bo'lsa, hozir bu ish chiqmagan bo'lar. Hozir mamitga turib olib, bilasizmi nima qilgan bo'lardi? Xudoga shukr, o'zimizni Aleksandr Kimdan qo'ymasin. Baraka top. Baribir tanqid bu o'stiradi, tanqid qilmasak bo'lmaydi. Har bir nomerda, har bir narsani xato kamchiligi bo'ladi. Albatta, bexato inson yo'q. Xo'p, mehnat juda kam bo'lgan. O'sha sakrashda bo'lgan xatolik bu mehnat tufayli. Agar mehnat ko'proq bo'lganda, ko'proq repetitsiya qilgan bo'lganingizda, o'sha yerda omadli sakrash ro'y bergan bo'lardi. Juda katta mehnat qilish kerak. Mehnatingiz me'yoriga yetmagan. Xuddi obrazingizga o'xshab. Rahmat. Yoki kichkinagina qiz qo'yib qo'yish kerak edi. Eng katta qizimiz o'sha yerda turgan ekanlar. Marhamat, Sardor Abdulmannonov, marhamat, o'z fikringizni bildiring. Bu rol menga begona emas. Ketdik, marhamat. Tanjoni sog' bo'lsin, tanjoni sog' bo'lsin, barakalla. Yetadi nazarimda. Xo'p. Bizda battle bor, to'g'rimi? Ya menda yetadi, kimdadir yetishmaydi, o'shani aytyotlar. Aleksandr Kim. Men har doim bu ishtirokchiga umid qilganman, nimagadir, qanaqadir portlashga umid qilganman har doim ochig'i. Va nima deydi, ko'proq narsa kutganman har doim. Nazarimda u imkoniyatidan haligacha hali to'liq foydalanmadi. Hali uning imkoniyati bundan ham balandda deb o'ylayman. Endi oldinda final bor, o'shanga qo'yiladi. Albatta, balki xudo xolasi finalga asrab turgandirlar imkoniyatlarini. Obrazni o'zi palapartishligini, o'sha nima deydi, betartibligini va mana shuni san'at darajasiga olib chiqqanligini inobatga olgan holda Aleksandr Kim ayrim xato kamchiliklariga ham ko'z yumamiz. Rahmat. Rahmat sizga. Aleksandr, sizga omad tilayman va o'z joyingizga kuzatib qolaman. Marhamat. Biz esa davom etamiz va sahnaga Otajonov Asrorni taklif etamiz va u bizga mashhur aktyor, xonanda Adriano Celentano obrazida namoyon bo'ladi. Marhamat. Sembri la figlia un capo posato con quegli stivali e quel nero col pacco. Asrorbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yo'q. Bugun mana chorak final va siz chorak finalga qaysi obrazni olib chiqasiz? Dunyo yulduzi Adriano Celentano. O, ham aktyor, ham xonanda, ham raqs ustasi desa ham bo'ladi. Mana shu obrazni tayyorlashda sizda qiyinchiliklar bo'lmadimi? Qiyinchiliklar bo'lib o'tdi. Hamma narsaning o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi. Odamning plastikasida va yuz mimikasida qiynaldim. O'ylaymanki, yaxshi chiqadi. Bularni sahnada ko'ramiz. Mana shu tayyorgarlik jarayonida sizga kimlar yordam berdi? Menga rejissyorimiz Doston aka, ota-onam va ustozim Javlonbek Ergashev yordam berdilar. Sizga omad tilayman va sahnaga kuzatib qolaman. Rahmat, kattakon.
Adriana Chilinton aka, assalomu alaykum. İştirakçımız Otajon Fasror ve bunga yakından yordam bergan Sharq Yulduzlari teatr studiyasi bo'ldi. Ana endi azizlar fikrlarga o'tamiz. Marhamat, Sardor Abdumannonov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Asrorbek, bu iştirakçımız ham juda ham iste'dodli, har sonida har xil bir-biriga o'xshamagan obrazlarni bizga taqdim etadi. Bugungi ijodiy ish ham albatta avvalgilariga qaraganda o'sishni sezyapmiz. Ishtirokchida faqat nimagadir qanaqadir muammolari bordek, hozirgi chiqishlardan ko'ngillar to'lmagandaymi, nimadir gaplari bordek tuyulyapti ichlarida hozir. Nimadir aytmoqchimisiz bizga? Gaplaringiz bo'lsa marhamat. Yo'q. Hammasi joyidam. Unda sizga omad tilaymiz. Rahmat. Abbas Hoca Akram'a merhamet. Selam. Hamması joydagi o'xshamayapti da. Sababi chiqib kelishingizdan ichki temperaturimiz past. Noto'g'ri tushunmang, buni to'g'ri qabul qilish kerak, tanqid o'stiradi-mi? Agar nimadir muammo bo'lsa, u muammoni hal qilib yoki miyadan chiqarib tashlab turib sahnaga chiqish kerak. Harakatlaringiz erkin, yomon emas. Buni ham tagida katta mehnat yotibdi, buni bilamiz. Lekin kam bo'lgan. Misol uchun Chelentanoni faqat bittagina harakatini ko'rdim xolos. Shaxsan o'zim bittagina o'sha bunday harakatini, o'sha tez qiladigan harakatini 2 marta qaytardilar, o'shani ko'rdim xolos misol uchun. Bu Adriano Chelentano obrazi juda ham harakatlarga boy obraz. Ko'p narsa olsa bo'lar edi. Mayli, sizga omad. Rahmat. Rahmat kattakon. Sherzod Boymurod, marhamat, fikrlaringiz. Asror, yaxshimas. Balki menga nimadir demoqchimisan? Gaping yo'q menga. Balki menga aytarsan, ayt. Hey, bola, aboqa dondana yeysanmi? Asrorbek, qo'shiq yaxshi tanlanmagan. Birinchi o'rinda. Kerak emas qo'shiq tanlagansiz. Umuman xalq eshitmagan, xalq bilmaydigan qo'shiq. Balki eshitgandir endi. Xalq sevib eshitmagan bu qo'shiqni. Yesus sana degan qo'shiqlari bor. Uni mazza qilib ijro etadigan narsa-ku bu. Nola o'sha Susana ana aytsiz bo'larmidi demoqchiman-da. Kiyimlar o'xshagan gap yo. Maladez xarakterlarini sal olgansiz, lekin nimadir yetishmadi-da meni nazarimda. Bu yog'ini mana akangizdan eshitadigansiz. Ma'murjon Xolmedov, marhamat. Asror, baraka toping. Sizdan bir narsa bormikan, gapiring deb so'rovimiz yo'q demay hech qachon. Undan ko'ra, men Adriana Chilintanon tanimayman, ko'rmadim, ko'rmasdan olib chiqdim desiz, hozirgi bo'lgan voqeani oqlagan bilan barobar bo'lardingiz. Sababini aytaman. Sababi Adriana Chilintano aktyor, ajoyib xonanda, qolaversa ajoyib raqqos odam. Uni raqsi hech qatti yo'q, albatta zo'r plastikasiga ega odam. Uning ustiga mimikasi, o'zini obrazi, janri juda ham yarki obrazlardan bittasi. Adriana Chilintano. To'g'risini aytaman, siz chiqib keldingiz, men sizda birinchidan o'sha ishtiyoq yonib turgan holatlarni, Adriana Chilintanoning holatini ko'rmadim. Go'yoki siz uni ko'rmagandingiz. Adriana Chilintano hech qachon sahnalashtirilgan holatini namoyon qilmagan, improvizator bo'lgan. Har doim qaysidir nomerda, qaysidir qo'shig'i pastayanda faqatgina improvizatsiya bilan sahnada mazza qilib yondirib chiqib ketgan odam bo'lgan. Birinchidan, ikkinchidan ritmga keladigan bo'lsak, raqslari Adriana Chilintano haqiqatan raqslari juda ko'p, jinniliklari juda ko'p, lekin sizda hozir men shu narsani sezdim, aynan bitta raqsi bor. Tars-tars oyoqni urib beqa qilish. Ana shuni ritmga tushirish maqsadida xayolingizda faqat shu turganday bo'ldi. Shuni kutdingiz, qatta kelyapti, mana og'iz kelyapti, tars-tars uf, eplab oldim. Endi boshqasini o'tkazaman deb. Shu narsani xayolingizdan o'tkazing. Siz erkin mazza qilib Adriana Chilintanoga aylanib, mazza qilib ijro qilishingiz kerak edi. Birinchidan, qizlarga munosabatingiz. Adriana Chilintano juda ham ayollarni juda ham yaxshi ko'rgan, hurmat qilgan. Qizlarga munosabati gentlemanlarday bo'lgan. Qizlarga umuman munosabat qilmadingiz. Erkaklarimizga keladigan bo'lsak, sahnada qanaqadir harakatlar sizlarda faqatgina kelishilgan holat bo'ldi, lekin nima desa bo'ladi, cho'tki emas deyishadi-yu, shunaqa holatga to'g'ri keldi. O'shaning uchun Asror, men
sizi bilaman qanchalik istidod egasi ekanligingizni. Chunki birinchi sonidan beri hozirgacha men ko'rib kelyapman. Bolalarimiz to'g'ri sensdan etaman. O'sish bo'lsa borki, kamaymayapsizlar. Bu tomonlama sizlarni juda ham tabriklayman. Umringlar uzoq bo'lsin. Baraka topinglar. Hali chiqadiganga ham aytaman, chiqadigan bolalarimizga ham baraka topsin. Zo'r hammaligi o'sish bor, kam emas. Lekin hozirgi holatda men Adriano Chilintanoni afsuski ko'rmadim, asror. Men faqatgina agar sizda nimadir bormi, gapiring deganda gapirishingizni kutaman xolos. Nima xalaqit qildi sizga mana shu obrazni chiroyli tarzda yaratib berishga? Mana Hegla. Xafa bo'lmang, siqilmang. Faqatgina ayting, nima xalaqit qildi sizga? Nima xalaqit qildi ayting. Nima xalaqit, nima deb o'ynamadingiz? Nima deb yayramadingiz? Agar xo'p deganingizda kerak bo'lsa, bolalar bilan ishlash kerak bo'lsa, biz ishlab berardik. Kayfiyat tushirmang. Hammasi joyida. Asror, sizga omad tilayman va o'z joyingizga kuzatib qolaman. Azizlar, biz yana davom etamiz. Ana endi sahnaga Rahman va Eleonorani taklif etaman. U esa birgina obrazda emas, aksincha ikkita obrazda sahnamizda namoyon bo'ladi. Kutib oling sahnada Munisa Rizayeva va Rayho. Bu ona olamda aylanib yalla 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 yalla. Azizlar, bugun Rahman va Eleonora bir emas, ikkita obrazda, ya'ni Munisa Rizayeva hamda Rayhon obrazda sahnaga chiqadilar. Eleonora, men o'ylaymanki, mana shu ikkita obrazni tayyorlash juda ham qiyin bo'lgan. Tayyorgarlik jarayonlari haqida gapirib bersangiz. Kechgacha qolib ketgan vaqtlarimiz ham bo'ldi, rosa qiyin ekan ikkita odam bittada ko'rsatish. Masalan, Rayhon Ganiyevani xarakterlari nozik, mayum, a Munisa Rizayevani xarakterlari esa shaddod, azartli. Sizga kim yordam berdi? Menga rejissorimiz To'xtamurod Dostonaga yordam berdilar. Rahmat aytib qolaman. Va sahnani men bilan birga boyitib turib o'tgan Tumorchi raqs ansambliga ham rahmat aytib qolaman. Sizga ham albatta rahmat va omad tilaymiz va mana shu sahnamizga kuzatib qolamiz. Rahmat.
Rahmanova Eleonora va Tumorcha raqs ansambli. Assalomu alaykum. Marhamat, Mamirjon Xolmedov, fikrlaringiz Munisa Rizayeva va Rayhon obrazlariga. Eleonora baraka toping, molodets. Eleonora zo'r istidodli qiz. Monogrammalar zo'r tushirildi. Plastika yaxshi, yorqin ochildi. Qolaversa bir emas, ikkita obrazni bizga bugun namoyish etdilar. G'ir bilan xonni yaxshi ajratib bera oldingiz. Shunday ekan, Eleonoraga fikrimiz yaxshi. Rahmat. Rahmat. Sherzod Boymurodov, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Eleonora. Juda ham yoqdi menga. Mana shu ikkita obrazni o'xshatish hammaga emas. Munisani ham, Rayhonani ham qoyilmoqam. Ko'rdim ikkalasini ham xarakterini olgansiz, vajohatini, temperamentini, ko'z qarashlar, boshqa hammasi zo'r. Qoyil, iste'dodingizga qoyilman. Omadlar tilab qolaman. Rahmat. Rahmat. Abbos Xo'jakrav, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eleonora, Rayho va Munisa Rizayeva obrazi. Yaxshi, yomon emas. Bitta kamchilik bor. Baribir hammada kamchilik bo'ladi. Obrazdan obrazga o'tayotganda ozgina xatolik bor. Ozgina, ko'p emas. Lekin ko'zi ishlayapti. Plastika borasida xatolik bor. Chunki Rayhon Munisa Rizayevaga qaraganda yumshoqroq, yengilroq va erkinroq, jozibaliroq harakat qiladi. Ikkita, uchta joyda Munisadan Rayhonga o'tganda Munisaning qo'polroq harakatlari Rayhonga ham o'tib qoldi. Mana shu joyda ozgina kamchilik bo'ldi. Umumiy bo'yicha yaxshi. Rahmat. Rahmat. Marhamat, Sardor Abdumannonov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, Eleonora murakkab yo'lni tanlaganlar, ya'ni bir paytda o'zida ikkita obrazga kirish navbati bilan. Bu narsa qiyin. O'zimni ham boshimdan o'tgan bir necha marta. Nima demoqchiman? Mehnat qilganligi sezilib turibdi ochig'i. Harakatlardan mehnat hidi kelib turibdi. Obraz ustida ko'p ishlaganlar bu sezilib turibdi. Ijodiy ish yaxshi. Rahmat. Rahmat. Eleonora, sizga omad tilayman va o'z joyingizga kuzatib qolaman. Eleonora, agar konsert qo'yganda men tushgan bo'lardim, to'g'risi. Ana muxlislaringizdan paydo bo'lib turdi. Rahmat. Azizlar, men so'nggi ishtirokchimizni sahnaga taklif etaman. Mardonov Muhammadali, Bruno Mars obrazida, marhamat. Bugun ko'rsatuvimizning chorak finali, hayajonlar haqida gapirib bersangiz. Hayajonlar juda ham katta. Nimaga unaqa? Bugun bizni ikkita ishtirokchi tark etadi, shuning uchun men ulardan biri bo'lib qolishni istamayman. Nimaga? Tayyorgarlik kam bo'ldimi? Yo'q, zo'r bo'ldi. Lekin qo'rqmanda. Sizga kimlar yordam berdi? Menga Doston aka, oyim, grimyorimiz, keyin tikuvchimiz yordam berdilar. Sizga omad tilayman, bo'lmasa Muhammadali va sahnamizni kuzatib qolaman. Rahmat.
Qoravoy gina Muhammadali hamda Sharq yulduzlari teatr studiyasi. Xo'p, mana endi fikrlarga o'tamiz. Hozir mazza qilib shu ashani eshitib joylarda mashnaqalar o'ynagan Ma'murjon Xolmedovdan boshlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana shu Muhammadali bor odam emas bu-chi, mana shu. Maymun. Bilmayman, bu qatdan kelgan bu maladiyiz. Zo'r. O'sha yosh holatiga mana shunday jussasiga shu ishlarni quvvatni baraka topsin. Muruzo bo'lsin. Muhammadali baraka toping, raqsi harakat qilasiz, ozgina shoshilyapsiz. Ozgina keyingi safar musiqalarni eshiting. Harakat qiling tushirishga. O'zini joyida raqslarni latini. Qolaversa boshqa gapim yo'q. Hammasi yaxshi, baraka topsin. Kichkinagina Bruno Mars. Rahmat. Bu yigit Marsdan kelgan, endi tushundim bo'ldi. Marsdan kelgan bu bola. Sherzod Boymurodov, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolajonim, polvonim Muhammadali Mardonov. Bruno Mars obrazida gavdalandilar, maladdes. Mehnat qilgani ko'rinib turibdi. Hidi kelib turibdi. Hidi mazali. Bizga yoqdi, menga yoqdi. Grafirsga hidi kelyaptimi? Grafirsga o'xshab hidi kelyapti. Maladdes, o'g'lim. Omad senga. Rahmat. Rahmat kattakon. Abbos Xo'ja Akramov, marhamat. Umumiy nomer bo'yicha fikrim yomon emas. Postanovka yaxshi o'ylangan. Televizor hamda jonli tarzda berilyapti. Bu rejissyorni qarashi yaxshi, menga yoqdi. Kreativ g'oya. Lekin televizordagidan ko'ra jonli ko'rish yaxshiroq chiqdi. Chunki nomerga tushib olish, obrazga kirib olish Muhammad Ali'da az yine kıyım buldu. Şimdi bu buladı yani halet. Şimdi umumun agende fikrim yaman emez. Rahmat. Rahmat. Sardar Abdümannol, merhamet. Sahnede Bruno Mars'ı kör aldık mı? Başıda o şey televizordaki cahide hakikaten biraz ritimge düşmeyi kaldılar. Başlanış tahminen 15 sekund içinde müziklerini ya yakışı eşitmediler ya ki ritimge düşmediler. O'shandan cho'chib turdim, lekin keyinchalik esa o'sha musiqaga joy-joyida tushib, taktlariga, raqslarini ham joy-joyida ijro etdilar. Barakalla. Rahmat. Muhammad Ali, sizga omad tilayman va sahnamizga barcha ishtirokchilarimizdan taklif qilaman. Mana azizlar, barcha ishtirokchilarimiz o'z chiqishlarini yakunlashdi. Ana endi ularga qo'yilgan ballarni bilib olamiz. Birinchi ishtirokchimiz Abdug'aniyev Barkamol, Bobomurod Hamdamov obraziga qo'yilgan ballar. Marhamat, Ma'murjon aka. 10. 10 ball. Sherzod Boymurodov. 10 ball. 10 ball. Abbos Xo'ja Akramov. 9 ball. 9 ball va Sardor Abdumannonov. Juda yaxshi o'xshashlik uchun 10. 10 ball. Navbatdagi ishtirokchimiz Turab va Parizoda Rash Kapor obraziga qo'yilgan ballar. Ma'murjon aka, marhamat. Endi 10. 10 ball. Sherzod Boymurodov. Parizoda papay, 10 ball. 10 ball. Abbos Xo'ja Akramov. 9 ball. 9 ball va Sardor Abdumannonov. Mix uchun 9 ball. 9 ball. Navbatdagi ishtirokchimiz Aliqulova Durdona, Natalya Seleznyova obrazi uchun qo'yilgan ballar. Ma'murjon aka. 9. 9 ball. Sherzod Boymurodov. 7 ball. 7 ball. Abbos Xo'ja Akramov. Qo'shimchasi bilan 8 ball. 8 ball va Sardor Abdumannonov. O'sha eng muhim jihat ko'z to'liq yonmaganligi sababli 9. 9 ball. Navbatdagi ishtirokchimiz Odilboyev Sarvar, Ozodbek Nazarbekov obrazi uchun qo'yilgan ballar. Ma'murjon aka, marhamat. 9. 9 ball. 7 ball. 7 ball. Abbos Xo'ja. O'zini ustida ishlash uchun plusi bilan 8 ball. 8 ball va Sardor Abdumannonov. Qator o'nlardan keyin bugungi ijodiy ish uchun 9. 9 ball. Navbatdagi ishtirokchimiz Abduhamidov Abdurahmon, Jahongir Otajonov obrazi uchun qo'yilgan ballar. Marhamat, Ma'murjon aka. Endi Jahongir Otajonov obraziga men mazza qilmadim, lekin baribir ham 10 ballni oladi. Rahmat, Sherzod Boymurodov. Tushimda ham, o'ngimda ham 10 ball qo'yib o'tiraman. Abbos Xo'ja Akramov. 10 ball. Rahmat va Sardor Abdumannonov. Sahnaga oz sonli yordamchilar bilan chiqib, diqqat markazida bo'lishdan cho'chimaganligi uchun 10. Rahmat. Navbatdagi ishtirokchimiz Aleksandr Kim,
Say obrazi uchun qo'yilgan ballar. Mamurjon aka marhamat. Boshlovchini aybi deb. Xo'sh. Psayga Aleksandr Kim 9. 9 ball. Sherzod Boymurodov. Kimjonbek 9. 9 ball. Abbos Xo'jakramov 9. 9 ball va Sardor Abdumannon 10. 10 ball. Navbatdagi ishtirokchimiz Otajonov Asror, Adriano Chelentano obraziga qo'yilgan ballar. Ma'murjon aka marhamat. 8. 8 ball. Sherzod Boymurodov 8 ball. 8 ball. Abbos Xo'jakramov o'zi aslida nomerni chiqishiga pastroq ball qo'yishimiz kerak edi, lekin biz eshitdik, ko'rsatuv rejissori kelib bizga tushuntirish ishlarini olib bordi. Bu o'quvchimizni teatr studiyada tayyorlovchi ustozi bu yerga chiqishiga qarshilik qilib, sen ko'tarilib ketib, bizni mensimay qo'yding, kelmayapsan oldimga degan gaplar aytgan ekan. Bu endi ijodkorga ruhiy ta'sir qiladi. Ustoziga murojaatim, bu yerda chiqib turgani sizning yutug'ingiz. Bu ko'rsatuvdan keyin sizni oldingizga borsa, sizning qo'lingizda zvezda, bitta zvezda paydo bo'ladi. Bu sizning 100 barobar yutug'ingiz. Bu sizning eng zo'r shogirdlaringizdan biri. Faxrlansa bo'ladi. Shuni inobatga olgan holda endi baribir biz bugungi chiqishga baho qo'yamiz. 8 ball. 8 ball va Sardor Abdumannon, marhamat. Iste'dodli ishtirokchi, bularga ham imkoniyat berish maqsadida menda 9. 9 ball. Navbatdagi ishtirokchimiz Rahmanova Eleonora, Munisa Rizayeva va Rayhon obraziga qo'yilgan ballar. Ma'murjon aka marhamat. 20? 10 nota şey. 10. Rahmat. Sherzod Boymurodov, marhamat. 20 degani mana 10 da, egamizga qolsa 20 yo'q. 10 mana ki. Gap bo'lishi mumkin emas. Abbos Xo'jakramov. Umumiy 30 bo'pti-da, unda. Sardar Abdumannonov. Murakkab ish uchun 10. Rahmat. Navbatdagi ishtirokchimiz Mardonov Muhammadali, Bruno Mars obraziga qo'yilgan ballar. Ma'murjon aka. Muhammadali necha yoshdasiz? 8. 10 doring, 10. 10 ball. Sherzod Boymurodov. 10 ball. 10 ball. Abbos Xo'jakramov. To'g'ri, bu ishtirokchilar ichida eng yosh ishtirokchimiz shu bola. Lekin bu yer mard maydon. Agar bu yosh bo'lsa, yoshiga qarab baho qo'yadigan bo'lsak, kattasini nima aybi bor? Ma'mur aka, hisobga qo'yasiz. Voy ey, voy ey. Ijodiy ish uchun 9 ball. 9 ball. Sardor Abdumannonov. Menda 10 ball. 10 ball. Mana azizlar, barcha ishtirokchilarimizga qo'yilgan ballarni bilib oldik. Ana endi umumiy ballarga yuzlanamiz va ko'rsatuvimizni tark etadigan ishtirokchini birgalikda bilib olamiz. Azizlar, barcha ishtirokchilarimizga qo'yilgan ballarni bilib oldik. Ana endi umumiy ballarga yuzlangan holda ko'rsatuvimizning eng yuqori cho'qqisini egallagan ishtirokchini e'lon qilaman. Ya'ni bu ishtirokchimiz 326.3 ball bilan Mardona Muhammadali bo'ldi. Ana endi yuqorida ta'kidlaganimdek, ko'rsatuvimizni ikki nafar ishtirokchi tark etadi. Va bu ishtirokchilar quyidagilardir. Umumiy ballarga yuzlangan holda eng past ball yiqqan ishtirokchi
Ya'ni 314.2 ball bilan ko'rsatuvimizni tark etadigan ishtirokchi. Afsuski. Ming afsuski. Otajonov Asror bo'ldi. Va bizni yana bir ishtirokchi tark etadi. Afsuski. Va bu ishtirokchi umumiy ballarga yuzlangan holda 316.9 ball bilan bizni ko'rsatuvimizda tark etadigan ishtirokchi. Yana qaytarib o'taman. Afsuski. Aleksandr Kim. Azizlar, ko'rsatuvimizning qonun qoidasi shunday, bizni bugun 2 nafar ishtirokchimiz tark etmoqda, lekin biz bir oila bo'lganimiz sababli ular bizni ko'rsatuvni emas, balki qalbimizni, yuragimizni tark etayotgan deb bo'lyapti. Va ularga kelgusida omad tilaymiz. Asror, marhamat, ishtirokchilarimizga ko'rsatuv haqidagi fikrlaringizni bildirishingiz mumkin. Avvalambor hamma ijodkorlarga rahmat deyman. O'yin haqqoniy bo'ldi. Rahmatki ustozim, sizga minnatdorchilik bildiraman. Aleyke, Muhammad aleyke, hammasiga yuraklarimiz, hammasiga minnatdorchilik bildiraman. Keyin ustozim, men sizga bergan va'damdan chiqa olmadim. Ota-onamga ham shu gapimni aytaman. Uzr hammaga, kechiringlar meni. Aleksandr Kimga ham ijodida omad tilab qolaman. Sizlar hammalarga omad. Hammangizga zo'r sizlar, hammangizga kuchli sizlar bir-biringizdan. Marhamat Aleksandr Kim. Hammaga rahmat. Ko'rsatuv boshqa ijodkorlarga ham ota-onamga rahmat deyman. Azizlar sizlarga kenga hayot yo'lingizda omad tilab qolamiz va rasmiy xomiyimiz Crafer savdo belgisidan mana bunday ajoyib shirinliklarni qabul qilib olasizlar. Marhamat. Mana bu qarsaklar faqat va faqat sizlar uchun. Azizlar, ko'rsatuvimizning kulminatsion nuqtalariga yaqinlashib bormoqdamiz, chunki bizni oldinda final kutmoqda. Bugun esa bizni afsuski 2 nafar ishtirokchi, juda ham kuchli ishtirokchilar tark etishdi va qolgan ishtirokchilarga omad tilaymiz. Ishtirokchilarimiz navbatdagi son uchun raqam tanlashmaydi. Ana endi ular erkin mavzu sifatida obraz tanlab, yarim finalga mana shu obrazda chiqishlari mumkin bo'ladi. Ana endi barcha ijodiy jamoamizni sahnaga taklif etamiz. Marhamat. Mana azizlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Eslatib o'tamiz, bizning bosh xomiyimiz Aloqa Bank va bizning rasmiy xomiyimiz Crafer savdo belgisi. Shu fursatdan foydalanib barcha xomiylarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xususan, Svetlana S liboslar saloniga, Tash mebel kompaniyasiga,
zamonaviy pardalar saloniga, sport tovar uz onlayn do'koniga, grimyorimiz Bahora Rahimovaga, Abdug'aniyev Miyassarga, stilistimiz Diyorbek To'xtanazarovga va ijodiy jamoamiz 27-son bolalar musiqa va san'at maktabining tumorcha raqs ansambliga, Sharq yulduzlari bolalar teatr studiyasiga, Anor bolalar show dastasiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qoramiz. Azizlar, biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Aksincha, bir haftadan so'ng yarim finalda ko'rishguncha xayr azizlar. Yangi Zumrad ilovasida kartadan o'tkazmalar uchun komissiya atigi 0.5%. Crafers'dan шоколад içindeki nafis печенье. Hi mom.